ota ulug' zot. Otaga hurmat ko'rsatish va uni ulug'lash esa har bir insonning farzandlik burchidir. Yo'qol ko'zimdan. Yo'qol. Bir og'iz kechirdim degan so'zingizni eshitgani iltimos qilib keldim. Lekin shunday insonlar borki, ular nazarda har qanday rishtaning manbai moddiy hayotning o'tkinchi xoyu havaslardan iborat. Faqat kechirim so'rama. Bugun bu so'zni juda ko'p eshitdim. O'tkazib yubormang. Jigar bandim NTT oilaviy kanalingizda.